xabaringiz bor <laughs> elliqala tumani hokimi tomonidan tumanimizda bobo dehqonlar peshona teri evaziga yetishtirilgan paxta hosilini tez muddatlarda sifatli yig'ib terib olish maqsadida eng ilg'or markaziy mashina traktor parki raisi eng faol mahalla raisi eng ilg'or va eng ko'p terimchi jalb qilgan otryad rahbari eng ilg'or terimchi oila eng ilg'or terimchilar nominatsiyalari bo'yicha g'oliblarni har 10 kundan rag'batlantirish bo'yicha qaror qabul qilingan edi kuni kecha eliqaa tumani san'at saroyida o'tkazilgan tadbir ham ushbu qaror ijrosi bo'yicha bo'ldi tadbirda tuman hokimi sedamad sedalimovich avezov tumanning 2-3 sektor rahbarlari ovul va mahalla raislari qishloq xo'jaligi bo'limi mas'ullari fermer xo'jaliklari rahbarlari va ilg'or terimchilar ishtirok qilishdi tadbir avvalda tuman hokimi sedamad seydalimovich avezov so'zga chiqib tumanda 2023 yil paxta hosilining 2-10 kunligida amalga oshirilgan ishlarum umumiy yig'ilgan paxta hosili haqida ma'lumot berib hali oldinda turgan vazifalarga alohida to'xtalib o'tdilar oq oltinni keng dalalarda yaxshi yetishtira olgan fermer xo'jaliklari raislari va pishib yetilgan hosilni tez fursatda terib olishga hissa qo'shayotgan ilg'or paxtakorlarni alohida aytib o'tdilar va ushbu paxta 2023 mavsumining 2-10 kunligida o'zining faolligini ko'rsatgan paxtachilik fermer xo'jaliklari rahbarlari markaziy mashina traktor parki atriyat rahbarlari va g'olib deb topilgan ilg'or <laughs> terimchilarga qimmatbaho sovg'alarni topshirdilar g'olib bo'lganlarga qimmatbaho sovg'alardan pechka va mikroto'lqinli pechka hamda boshqa esdalik sovg'alari topshirildi paxta yig'im terimini samarali tarzda tez fursatda bajarib bugun mehnatlariga munosib rag'batlantirilayotganlarning ko'zlarida quvonch ularga tuman hokimi yanada kuch quvvat va muvaffaqiyat tiladilar keyingi 10 kunlikda ham faollik ko'rsatish va yaxshi natijalarga erishish terim ishlarini uyushqoqlik bilan olib borish yog'in sochinli kunlarga qoldirmasdan paxtani tez va sifatli yig'ib olish yuzasidan fermer xo'jaliklari rahbarlariga ko'rsatma va tavsiyalar berildi